Arzonga kvartira so'ragan obunachilarimiz uchun Elevot City ikkinchi etajda bir xona, ikki xona qilingan kvartiramiz sotiladi. Xo'p, ushbu kvartiramizni ko'radigan bo'lsa, koridor qismida xohlasa kenggina, xo'p, bir xonani ikki xona qilingan уголок lar xudo xohlasa bor holatda. Xo'p, ichki ikkinchi xonamizni ko'rishinglar mumkin. Спальный holatda ishlatsa bo'ladigan konditsionerlari, pardalari, gilamlari xudo xohlasa bor. Ushbu kvartiramizda gaz, suv, свет da umuman muammo yo'q. Xo'p, suvni alohida eslatib o'tish kerak, bu yer uchun alohida tortib o'tilgan. Xo'p, keyingi санузел qismini ko'radigan bo'lsa, remontlari zo'r holatda. Oshxona qismida mana xudo xohlasa balkonlari bor, aqlli котёл lari, gaz plita, вытяжка lari bor. Ushbu kvartiramiz narxi 13,5 ming dollar, kelishtirib beriladi. Namangan uy joy Telegram kanali orqali telefon qilib o'taysan, xudo xohlasa chiroyli narxlarda qilib beradilar. Bemalol ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin.